Nonushta: tuxum, meva, kofe, ofsianka. Tushlik: tovuq, kartoshka, salat va ozgina shirinlik. Perikus: yogurt va mevalar. Kechki ovqat: mol go'shti, sabzavotlar va tvorog. Mevalar bu shakar, ularni dietada olib tashlash kerak. Mevalar bu energiya, ularsiz ozish qiyinlashadi. Kardioni har doim och qoringa qilish kerak, yog'larni eritish uchun. Yo'q, faqat defitsit kaloriyadan eriydi. O'zingni qiynama. Kartoshkani umuman yemaslik kerak, unda kraxmal bor. Kartoshka eng to'yimli uglevod hisoblanadi. Kaloriyasi ham juda kam. Ozish uchun eng kerakli mahsulot. Agar ozmoqchi bo'lsang, birinchi bo'lib non bilan shirinlikni olib tashlaymiz. Ratsionimizda hamma narsa bo'lishi kerak, faqat me'yorida, yoki dietani buzish ehtimoli juda kuchayadi. Obuna bo'ling, sahifamda faqat foydali ma'lumotlar. Tuxum muskullarim o'sishiga yordam beradi. Men esa faqat oqini yeyman, kaloriyasini kamaytirish uchun. Guruch mani ratsionimda asosiy garnir hisoblanadi. Men esa kartoshka yeyman, hajmi katta, lekin kaloriyasi kam. Tezroq to'yish hissini beradi. Menga banan juda yoqadi, tez energiya beradi va massa olishga yordam beradi. Men tarvuzni juda yaxshi ko'raman, ko'proq yeyman, lekin kaloriyasi juda kam. Men ovsyankani sutda tayyorlayman, ham mazali bo'ladi, ham kaloriyasi ko'proq bo'ladi, vazn olishimga yordam beradi. Men esa ovsyankani suvda tayyorlayman, kaloriyasi kamroq bo'lishi uchun. Men osh zakaz qilmoqchiman, yeysanmi? Yo'q, men yaxshi salat yeyman. Popkornchi yeysanmi? Yo'q, men yong'oq yeyman yaxshisi. Cola Zero ichasanmi hech bo'lmasa? Yo'q, men natural sok ichaman yaxshisi. Turmus qaymoq yeyishga boraylik unda. Voy dietadaman, men yogurt ichaman yaxshisi. Senga o'xshab qattiq dietasiz ozmoqchiman. Obuna bo'lsang bo'ldi. Ozmoqchisiz yoki vazn olmoqchisiz, lekin dori va tabletkalar yordam bermayaptimi? Yordam bermaydi ham. Sizga faqat mening tayyor onlayn kursim yordam beradi. Kurs ichida ozish va vazn olish uchun turli xil ratsionlar bor. Uy sharoitida mashg'ulotlar, undan tashqari kaloriya hisoblashni ham o'rganishingiz mumkin. Agar bir oy ichida ortiqcha vazningizdan xalos bo'lishni yoki vazn olishni xohlasangiz, plyus belgisini qoldiring.